Bazda maqsad qo'yishda chalkashlik bo'ladi. Siz pul topdingiz, keyin nima qilasiz? Yo'llab yuborgan ovqatingiz yo'qib ketadi bu pulsiz. Ikkita quloqingizdan bittasi milliard dollar bersa kesib tashlamaysiz. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, sizlar bilan yana men Hojim Muhammad. Ba'zida maqsad qo'yishda chalkashlik bo'ladi. Maqsadni qo'yayotganimizda biza mani maqsadim mashina olish, mani maqsadim oyiga 2000 dollar, oyiga 10000 dollar pul topish. Mani maqsadim mana bunaqa. Maqsad pul topish bo'lmasligi kerak. Pul topish bu resurs bo'lishi kerak. Maqsadga eltuvchi resurs. Pul topishdan maqsad nima? Pul topishdan maqsad pul topish emas-ku. Siz pul topdingiz, keyin nima qilasiz? Juda ko'p pul topganlar. Bu fakt 60% millionerlarni farzandlari boyligini yo'qotib yuboradi. Demak, siz pul topishdan maqsadingiz yana ko'paytirish, bo'ldi ko'paytirish, yo'q bo'lib ketdingiz, ketdingiz yo'q. Pul topishdan maqsad buni ishlatish albatta. Buni ishlatish. Maqsad to'g'ri qo'yish kerak. Biz uchun sizda milliard dollar bor. Biror joyga boryapsiz. Bu narsalar olib borishingiz kerak o'zingiz bilan. Siz yo'lda kola ichib olaman deysiz, yo'lni ichib tashib ketadigan narsangiz. Siz olib ketadigan narsangizni ko'paytirsangiz, maqsadingiz to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Ya'ni qanaqa narsa qilishingiz kerakki, maqsad qanaqa bo'lishi kerakki, siz vafot etganingizdan keyin sizga foydasi tegishi kerak albatta. Mana bu maqsad. O'sha sizga qoladigan narsa bo'ladi. O'sha siz bergan pulingiz, siz bergan ilmingiz, bilimingiz. Mana bu haqiqiy maqsadingiz, haqiqiy siz orttirgan narsangiz. Yo'lda yeb olgan ovqatingiz yo'q bo'lib ketadi bu pulsiz. Siz milliard dollar pulingiz bo'lsa-da, 500 million dollarini yo'lda shunchaki nimadadir ishlatib olsangiz o'zingizda qolmaydigan narsaga. Suvsiz qoldi, boshqa bo'ldi. Bu maqsadsiz yurish, maqsadsiz sarf xarajat qilish. Sizda milliard dollarlik hayot bor, miya bor. Ikkita ko'zingizdan bittasini milliard dollarga sotmaysiz. Ikkita quloqingizdan bittasini milliard dollar bersa kesib tashlamaysiz. O'shaning uchun ham to'g'ri maqsad qo'ying va o'shandagina siz boy bo'lasiz, ilmli, bilimli bo'lasiz, kuchli bo'lasiz. Rahmat kattakon.